Assalomu alaykum. Yangiyo'l tumani G'alaba mahallasi hozirgi kunda obodonlashdi. Kasanachilik rivojlandi, tadbirkorlikka keng o'rinlar berildi. Mahallamizda xususan avtomobillarga g'ilof tikish korxonalari bor. Rustam Omatli oilaviy korxonasi. Mana shu oilaviy korxonalarda hozirgi kunga kelib 60-70 nafardan ortiq ayollarimiz tikuvchilik bilan shug'ullanib kelishmoqda. Undan tashqari mana shu oilaviy korxonalar hozirgi kunga kelib uyda yosh bolasi bor, qariyalari bor, ko'chaga chiqib ishlab kelishga imkoniyati yo'q bo'lgan ayollarga ish bilan ta'minlab, daromadlarini oshishiga yordam ko'rsatib kelmoqdalar. Bundan tashqari mahallamizda gulchilik ham rivojlangan. Xonadonimizda Maslona va Mashkura opa xonadonlarida gulchilik bilan shug'ullanishadi. O'zlari oilaviy kelinlari, o'g'illari o'zlari tayyorlab, uni urug'dan yetishtirib, to'ylarga joylashtirib, o'zimizni shahrimizdagi bozorlarga yetkazib berishadi aholimizga. Bunday oilalarimiz bizning mahallamizda juda ham ko'p.